Samarqandlik Manzuraxondan tojikistonlik Abdulga ataladi. Oshig'ingiz sizni juda ham yaxshi ko'radilar. Ushbu so'zlarni o'zlari jo'natibdilar, o'qib eshittiramiz. Jonimdan ham ortiq yaxshi ko'rgan insonim, hayotim mazmuni, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Sizni chin qalbimdan tabriklayman. Shuncha qiyinchiliklarga qaramasdan men bilan qolganingiz uchun katta rahmat. Hayotimda eng yaxshi tanlovim sizsiz. Boringizga ming shukur. Yaxshiyam borsiz. Bizni bu dunyoda birga qilgan Robbimga ming shukur. Jannatlarda ham birga bo'laylik deydilar. Tavallud ayyomingiz yana bir karra muborak. Ishqiy qissalarning barchasi bekor. Menimcha sevgi deb hech kim o'lmagan. Lekin yaralgandan beri bu dunyo seni sog'inishdek azob bo'lmagan. Qanchalar yoqimli, go'zal bu nigoh. Ko'rdimmi, qalbimga mehr to'ladi. Ismingni yodimdan chiqarish bu gunoh. Hatto suratingni ham sevsa bo'ladi. Samarqandlik Manzuraxondan tojikistonlik Abdulga ataladi. Oshig'ingiz sizni juda ham yaxshi ko'radilar. Ushbu so'zlarni o'zlari jo'natibdilar, o'qib eshittiramiz. Jonimdan ham ortiq yaxshi ko'rgan insonim, hayotim mazmuni, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Sizni chin qalbimdan tabriklayman. Shuncha qiyinchiliklarga qaramasdan men bilan qolganingiz uchun katta rahmat. Hayotimda eng yaxshi tanlovim sizsiz. Boringizga ming shukur. Yaxshiyam borsiz. Bizni bu dunyoda birga qilgan Robbimga ming shukur. Jannatlarda ham birga bo'laylik deydilar. Tavallud ayyomingiz yana bir karra muborak. Ishqiy qissalarning barchasi bekor. Menimcha sevgi deb hech kim o'lmagan. Lekin yaralgandan beri bu dunyo seni sog'inishdek azob bo'lmagan. Qanchalar yo'q